Assalomu alaykum, Qo'y bozori o'z kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va mana shunday Edilboy Qo'chqor ishqibozlari. Aziz obunachilar, bugun 15-fevral hafta kuniga juma kuni. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Anvar akaning qo'y fermalari kelganmiz. Bu yerga yangi partiya qo'zg'ochqirlar kelgan. Qirg'iziston Bishkek shahridan shular haqida bor ma'lumotni qo'ldan kelganicha Anvar akamni shaxsan o'zlarini olib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kanalimizda yangi mehmonlar kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar aziz obunachilar, biz videolarimizni boshladik. Nasib bo'lsa narxini arzon qilib beraman deyaptilar. Videoni oxirigacha ko'rasizlar aziz obunachilar. O'zlari ham yemga tayyor variantlardan kelibdi. Aziz obunachilar, o'ta yemga tayyorlardan kelibdi. Oyoq qo'li uzun boqaman degan obunachilarimizga qo'zilarni suyagi zo'r ekan hammasini. Sog'lomligi ham yemdor qozidan qolmas ekan. Anvar aka, birinchi partiyamizga nechta aka? 15 dona Muxtorjon bilan. 15 dona bir pachka. Bir pachka. Nasib bo'lsa bitta obunachimiz qo'ylar ekan. Ha, xuddi shunday. Bitta obunachini qo'ylar, qarang. Muxtorjon qo'chqirlar, o'g'lar qarang. Jonivorlar o'ta suyagi baland ekan. Oyoq qo'llari ham. Kallani ham qarang. Ha, jonivor. Yuzi ham toza ekan. Qo'zi, chi buzmagan. Chi buzmagan aziz obunachilar. Dumbalari ham tikka dumba. Anvar aka, o'zi har doim zot toza qo'ylar bo'ladi aziz obunachilar. Videoni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz o'zi bilishadi. Har doim aynaqa sorti bor, rangi toza qo'yib kelishadi. Hop, Anvar aka, sog'lik salomatlik sinovda o'tgan aka. O'tgan Muxtorjon. Mana hozirlar. Sal bu tomorqa haydab ko'rsating aka. Haydab. Mana. Oyoq qo'llari sog'lom hammasi. Ha, xudo xolisa. Garantiyasi bor aka. Bor aka. Qarang, yem boqasan o'shini. Necha oylik atrofida yoshi? 12 oylik Muxtorjon bo'lar. 12 oylik. Harakatlanadi. Tish buzishga harakat qilyapti aka. Aka. Qurolli qancha vaqt tursa urolli. Bo'ylarini, kilolarini o'lchab ko'rsatamizmi? Kilolarni telefon qilishadi. Tortib beraveramiz. Tarozimizda bir olib ketib qoldi. Bo'ylarni o'lchab beraveramiz. Bo'ylari o'lchab berilaveradi. Lekin kilasi ham nasib bo'lsa uyaltirmaydi telefon. Yo'q, uyaltirmaydi. Dalsa telefon qilib kilasi ham yaxshi. Aka, bo'lmasa bir 3-4tasini bo'ylarni o'lchab ko'rsatdik. Ha, kelinglar, ushlaylik. Mana yemni qo'yib qo'y. Aka. O'xirga berib qo'ysizlar. Yemni yeb turadi jonivorlar. O'xirga solib qo'yib, mana shu qora qo'chqorni bo'yi mana aziz obunachilar. Kilosini tortib tashlab berishaveradi mana. 88 sm ekan jonivor. Salkam 90 sm chiqadi. Mana. 80 ni pastda qo'yib, hammasi ustida otirgan. Haqiqat bayovay. Hamma 80 ustida. O'ta baquvvat. Mana shu qorasi ozgina kichkinaroq ekan, lekin jonivor o'ta eti to'loy ekan. Hop, 15tasini aka, mana bo'ylarini aytdingiz, 80 dan balandda, 80 dan pastda yo'q. Ha, pastda yo'q. Kilolari ham 60 kilaning ustida odo xolasan, Muxtorjon. Kilolari 60 kilaning ustida. Ha, 60 kilaning pastida ham yo'q qo'y. Aziz obunachilar, hammasining kilolari 60 kilaning ustida deyishyapti. Hop. Narxi necha pullan qilib berasiz aka 15tasini bir joyda? Muxtorjon, 15tasiga o'tgan safar 32 dan qo'yadi, ha? Bularni 31 dan qo'yamiz. 3 million 100 mingdan. Ha. Kami bormi? Ha, o'tib beramiz. Aka, 32 dan qo'ya qo'ylaringiz necha pullan berdingiz sir bo'lmasa? Sotdingizmi? Sotdim ularni. Necha pullan sotdingiz? Namanga berdim, 20 tani berdim, 29,5 dan berdim. 2 million 950 ming so'm. Ha. Toj akamizga berdim. Aka, 2 million 900 mingdan sotdingizmi? Ha, 2 million 900 mingdan sotdik. Dastavka ham qilib berdingizmi? Qilib berdik, dastavkasini qilib berdik. Aziz obunachilar, mana telefon qilasizlar, tushib berishadi. 3 million 200 dan qo'yib, mana 2 million 950 mingdan beriveradim deyaptilar. 3 million 100 dan emas, aka, sal kelishtirib bering. 15tasi ham xudo xolosa bitta joyga ketadi, aka. Bitta obunachimizga ketadi. Buni ham 29,5 dan shuni puli bo'lsa ketdi bular. 2 million 950 ming so'mdan berasiz bularni ham. Beraman, 15ta oyoq odamga. 15tasini oyoq odamga. Mana optim bo'lsa
Tanlov olish nech pulni berasiz, aka? Tanlov olish miqdori 3 milliondan. Tanlov olish 3 milliondan beraveraman. Tanlov olish 3 milliondan beraman deyaptilar. Tanlov olishga ham ko'p ranjisa qilmas ekan aziz obunachilar. Ama o'zlar haqiqat o'ta baqiyot ekan oyoq qo'llari yo'g'onlik. Yem beraman degan aka ko'lamizga yemdi, yidog'on paytiga kelibdi-da jonivorlar. Keyingi partiyaga bor aka? Bor, bor, bor. Aziz obunachilar bemalol ekrandagi aloqaga chiqib olasizlar. Chapicha oshiqkanini o'tib berishadi. Telefon qilib, savdo qilib, olinora ustiga kelib ko'ramiz desalaring, lokatsiyalarni tashlab berishadi. Vaqti qarab bemalol ustiga kelib ko'rib, tanlab olsalaringiz bo'ladi. Bu yerga kelsalar, qo'y ko'p. Bu yerda har xil variantda qo'ylar bor. Endi videomiz vaqt cho'zilmasin deb 3 partiya, 4 partiya qo'y ko'rsatamiz. Lekin kelsangiz har qancha bo'lsa qo'y bor aziz obunachilar. Hop, ketdik keyingi partiyalarni ko'rsatamiz. Aziz obunachilar, mana keyingi partiyaga ozgina yoshroqlardan ekan, puli ham sal yengilroq deyishyapti. Keyingi partiya nechtadan ekan bu? 20 dona, 20 dona. 20 dona, sarig'idan, ko'kidan, qorasidan, hamma rangidan bor ekan lekin. Asartli qo'ylar ekan, aka. 20 tasi. Yosh oyliklari qanaqa, aka? 10 oylikdan 11 oylikgacha ular. Mash qo'chqorlaringiz. O'ta yemga xo'roy ekan, aka. 10 oylikdan 11 oylikgacha. Aziz obunachilar, o'ta oyoq qo'llari sog'lom hammasini. Quloqlari ham butun ekan ko'pini. Qurbonlikgacha boqaman degan aka ko'lamizga. Quloqlari butun ekan aksariyat. Bo'ylarni o'lchaymiz mana aka bularni ham. O'lchaveramiz bo'ylarni. Shu arbanda qaysini to'xtatib tur mana. Bitta ikkita o'lchasa qolgan ana o'lchaveramiz, o'lchaverib hali ko'p qolamiz. To'xta. Aziz obunachilar, mana bo'yi 85 santimetr. 80 plyusga beraveraman, Muxtorjon. Qaysi birini olasiz? 80 plyusga beraverasiz. 80 plyus. 80 deyaveramiz. 80. 80. 80 santimetrli qo'chqorlar, aziz obunachilar. Hop, 20 tasi narxi necha pul aka bir joyda? 20 ta olaman degan aka ukalarimiz oxirdan aytmaydan telefon so'rashyapti aka. Mendan ham kommentariyada yozishyapti. O'zingiz ko'rib turibsiz. Narxini dastlab kelamni ayting. Oxir tomonlardan ham qiziqishyapti-da. 50 ming, 50 ming o'tib beraman. Edilboy qo'ylardan boqamiz deb. Qancha? 2 million 900 mingdanmi? 2 million 900 ming so'mdan beraman. Yo, sal kelishtiring aka bular narxini aka. Bo'ldi, 100 mingdan o'tib beraman. 2 million 850 mingdan. 2 million 850 mingdan, ha? Ha, 2 million 850. Yana kelishadigan joyi bor. Telefon qilasizlar, aziz obunachilar. Aytganiga sotmaydi. Aytganiga hech kim sotmagan, lekin narxini kelishtirib berishadi. Bir joyda turgan uchun qo'yni ko'rsata olmayapti. Jonivorlar haqiqiy yemga shikoz ekan. Qo'yga shikoz, qo'y boqishga shikoz ekan ukalarimizga mana shuni. Videoni podelistlarga jo'natib qo'yasizlar aziz obunachilar. 2850 dan tanlab ham olish bo'ladi. Hamma ham olsa yengil-yengil yo'li bor. Mana jonivorlar ko'p qo'chqor o'ta raketa dumbayiga mana chap tomonda ketayotgan. O'zlar zo'r edi xolisa. Tanlab ham olish hammasi birdek qo'zini. 2850 dan sog'lomlik garantiyasini bersangiz bo'ldi aka. Mana. Og'a odam, sizdan og'a odam baraka topsin aka. Yeb ichishi sog'lik salomatlik zo'r bo'lsa, xursand bo'lishadi. Garantiyasi bor, yeb ichishi sog'lik salomatlik. Endi bering oldimi? Bitta edir ko'rsatib qo'yinglar mana obunachilar. Obunachilar yemdi, arpa berishyapti mana. Ikkimillion 800 mingdan berasiz mendan aka, 20 tasi bir joyda. Buzmay olsa 2 million 800 dan beraman. 20 tasi bir joyda bo'lsa, tanlab olsa 2 million 850 mingdan tanlab olasiz. Ustiga kelib ko'ramiz desalaring, lokatsiyalarni tashlab berishadi. Agar shunday onlayn ko'rib ham olaman desalaring, mana shu qo'chqorlarni jo'natib berishadi, olib borib eshingizga olib borib berishadi. Tushirib, yegizib, ichkizib, ko'rib pulini beraverasiz aziz obunachilar. Bo'ylar hammasi sog'lom ekan. Yemagan, ichmaganini sotmaydi. Hammasini sog'lik salomatlik sinovdan o'tkazib, keyin sotuvga chiqariladi. Hop, keyingi partiyalarni ko'rsatamiz biz aziz obunachilar. Qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa bemalol telefon qilaverasiz. Ish vaqtlari 24 soat. Aziz obunachilar, keyingi partiyaga 7 dona
Az gün yaşıralardan yani. Ama bunlar diyeyim hemen yaş öyleyle bir kılayken, boylar yiyem, standart yiyem. Birbirinden kişiliğiniz yok yiyem, hemen kılayken. Yemini verin, hemen size verin. Eşe koyup. Yani. Bırak, boyunu ölçe verip git. Yemge, oraya gelin. En şap durak şimdi. Şap dur, kımırlatmayın. Ya durmayın, koyuyorum. Hake boyunu. Şunu etip koyuyorum, ölçe bir öreğiz. Telefon kılınsa. Bu birer tane ölçe yap koyuyla. Şimdi bize ölçeme gelmiş. Sağ bunu. Ölçeme gelmiş. 80 santimetre geldi abunacılar. Boyları 80 ake. İşte helal zor ake ne yapmasın? Doğru daha alır. Ayak kolları hem öte dikize gibi. Yani Allah yolları hem, arkaları hem. Dümbeler hem, tikke dümbe. Asılganı yok dümbesi asılgan. Evet. Yetti daha ne öze. O keratesi var ake bitti. Narsan ismini biraz ake. Yetti dersin bir ceyde. Aslında oradan kıvaytın ha kebir bonus kıvaren. Bonus kıvayt değil mi maaşlarda? Bir o adam mezarsın ha ke, bu maaşlarımız. 2,5 milyon da. İçinden tellebe bağlı şu orada, optumu bağlı şu orada. Optum 2,5 milyonun da stok yaz kayır geçer ke. Samarkand geçer verem. Samarkand geçer. Yapıyor az da bu maaşlarda. Narx yaşlı oldu 2,5 milyon sonra. 2,400,000-2,500,000 berrak olacağım satılı yaptım ben. 3 yıl o çıkarlar. Yemge tayyar var yani. Şu bugün de yemeyse şu bugün de özgüremendi durdu. Cüllü'nü alıp tayyar koymuştu. O adam rasat kumaydı. Hemen sizin sağlık salamatı garantisi bir şeydi. He canavarla. Yem de arkasından kumaydı. Nasıl karan? Ak kulağı atmış. Nasıl yapayım? Cidde böyle çağırdım. Anasın kulağı atmazıya ki. Hemen sizin zatı var ki. Azda bundan ceydarı koymaz. Yani. Mesini koymaz. Hemen sizin sortu var. Hop 2,500,000 ne ki telefon kılışardı da halı 8,1 alsa ki. 8,1 hemen aşk ozlar. Narkı zor buldu neydi. Az da bundan telefon kılası da. Başı kamağda ki yine bağım petliye. Yok başı kamağda. Ahırı petliye. Şu ahırı petliye ki az da bundan açıla. Şu bilen video çekelim. Zekülü yetti. Video devamı da sözlerde hatalar kemçiliğiyle bağlanması özür soruyumuz. Kengi videoda görüşkünce sağ olayla salamat olayla. Benim ola telefon kılırsa ki.